Birleşken Milletler Teşkilatı Baş Katibi Antonio Guterres, Özbekistan'ı mamlakette fukaralik doğrusu yangi tahrirdagi en kamida 50 min kişinin fukarasızligiga çek koyuşga karatilgan kanunning kabul qilinishi bilan kutladı. Ushbu ma'lumot Birleşken Milletler Teşkilatı rahbari matbuot kotibi Stefan Dujarrikning tashkilot rasmiy saytida e'lon qilingan bayonotida keltirilgan. Bayonotda aytilishicha, avval fuqaroligi bo'lmagan insonlarga fuqarolik huquqini taqdim etish bilan O'zbekiston aholisining imtiyozlardan sezilarli darajada mosuvo bo'lgan muayyan qismi turmush tarzini keskin oshirishga erishadi. Bosh kotib O'zbekistonning ushbu tashabbusini 2024-yilga borib butun dunyoda fuqarosizlikka barham berishga yo'naltirilgan global sa'y-harakatlarga qo'shilgan muhim hissa deb baholagan. Ushbu voqea shuningdek O'zbekistonning barqaror rivojlanish maqsadlariga erishish borasidagi harakatlar 10 yilligiga qadam qo'yilayotgan bir paytda hech kim bu jarayondan ortda qolmasligini ta'minlash yo'lida qat'iy ekanini yaqqol namoyish etadi deyiladi bayonotda. Eslatib o'tamiz, shu haftada O'zbekiston prezidenti yangi tahrirdagi fuqarolik to'g'risidagi qonunni imzoladi. Mazkur qonunga muvofiq joriy yil 1-apreldan boshlab 1995-yilgacha mamlakatimizga kelgan va shu yerda yashayotgan fuqaroligi bo'lmagan shaxslar O'zbekiston fuqarosi deb tan olinadi.